Qashqadaryo viloyati iste'molchilar huquqlarini himoya qilish va reklama faoliyatini tartibga solish boshqarmasi tomonidan O'zbekiston Respublikasi iste'molchilarining huquqlarini himoya qilish to'g'risidagi qonuni qabul qilinganligining 25 yilligiga bag'ishlab keng qamrovli targ'ibot tadbirlari o'tkazilmoqda. Xususan, iste'molchilar gavjum joy hisoblangan Qarshi shahrining dehqon bozorlarida jamoatchilik nazorati tadbiri o'tkazilib, xaridni amalga oshirgan iste'molchilarning qonun bilan himoyalangan huquqlari buzilgan hollarda qayerga murojaat qilishlari mumkinligi to'g'risida so'rovnomalar o'tkazildi. Mana shu tashkilot haqida eshitganmisiz? Eshitganman, albatta. Hech bilmayman, lekin bundan esa ishim tushmaganda. Bilmadim uni. Eshitganman. Iste'molchining huquqini himoya qilayotgan tashkilot bor? Yo'q, eshitmaganman. Xabarim deyarli yo'q. Ha, bilaman. Ishxonalarimizga kelib agitatsiya qilishgan o'zlarini, telefon raqamlarini berishganda rosti yodimda yo'q. Berishgandi. Lekin biz murojaat qilganmiz ham, amalga oshgan murojaatimiz. So'rovnoma o'tkazish jarayonida iste'molchilik huquqlari buzilgan hollarda aksariyat aholi qayerga murojaat qilishlaridan xabardor emas, afsuski. Albatta, soha vakillari tomonidan targ'ibot tadbirlari olib borilgan holda bu haqida batafsil ma'lumot berildi. Maktablarda, umumiy ta'lim maktablarida yoshlar bilan uchrashuvlar tashkil qilinmoqda. Shuningdek, maxsus tayyorlangan blankalar, plakatlar fuqarolar ko'p yig'iladigan joylarda, savdo rastalarida, bozorlarda tarqatilib joylashtirilyapti. Bu tadbirlarimizning asosiy maqsadi mana shu o'zimizning tashkilotimizni ko'proq xalqqa yetkazish, ularni qayerga iste'molchilik huquqlari buzilgan sharoitlarda, vaziyatlarda qayerlarga murojaat qilishini ularga ko'proq tushunchalar berish. Yilning ortda qolgan chorak qismi davomida iste'molchilardan jami 500 dan ortiq murojaatlar kelib tushgan. O'zbekiston Respublikasining jismoniy va yuridik shaxslarining murojaatlari to'g'risidagi qonuni talablaridan kelib chiqib o'rganilishi natijasida iste'molchilarning foydasiga 93 million so'mdan ortiq mablag' qayta hisob-kitob qilib berilishiga erishilgan. Bu kabi amalga oshirilayotgan ishlarning barchasi sotuvchi va xaridor o'rtasida shaffoflikni ta'minlashdan iboratdir. Iste'molchilar huquqlari esa doimo qonun himoyasida.